Əziz tamaşabinlər, salam. Londondan BBC Uzbek görsədənə başlayırıq. BBC İngilizlər bilən mən Luiza Skəndəri. Xalqaro Qızıl Xoç Komitəsi Afğanistandakı hücumlar və sağlıq mərkəzlərinin nişanga alınayotganidan xavotir bildirdi. Aynı vaxtda koronaga chalinganlar soni hamon oshmoqda. Shifokorlarga e'tibor yetarlimi? Afg'onistonda vazirat sihat va davlat hokimlari bu narsaga ko'proq bilxusus doktorlarni ustida sarmoyagarchilik qilmagan emas, doktorlarga fikri bo'lgan emas va ko'rib Britaniyada avvaldan mavjud bo'lgan dori koronaga chalingan og'ir kasallarning hayotini saqlab qolishga qodir ekanligi ma'lum qilindi. Boshqa ayol tug'ib bergan farzandini bag'riga bosish uchun pandemiya sharoitida jahonning uzoq burchiga yetib borgan ota-onalar. Xalqaro Qizil Xoch Komitasi o'z bayonotida Afg'onistondagi zo'ravonliklar sur'atidan qattiq xavotir bildirdi. Unda aytilishicha, hujumlar oshgani va ayniqsa sog'liq markazlarining nishonga olinishi millionlab afg'on vatandoshlarini tibbiy xizmatdan mahrum etmoqda. Ayni vaqtda Afg'onistonda koronavirusga chalinganlar soni 27 mingga yaqinlashgan. Oxirgi kecha kunduzda yana 564 kishi virusni yuqtirgani aniqlandi. Oxirgi 24 soatda yana 13 inson vafot etgan, o'lganlar umumiy soni 504 nafar. Faryoblik shifokor Muhammad Yusuf Dashti Afg'onistonda koronaga qarshi kurashayotgan shifokorlar va mardumning mushkullari haqida gapiradi. Zamoniki men ertamini o'yimdan chiqaman, bir mushkulot, bir qiyinchilik kattamini kelaman, marizlarim bilan tamosga qaror topaman. Marizlarim shart 20 mariz, 30 marizdan birtasiga shart bo'lsa va katta noqila men bo'la olaman. Afg'onistonda vazirat sihat va davlat hokimlari bu narsaga ko'proq bilxusus doktorlarni ustida sarmoyagarchilik qilmagan emas, doktorlarga fikri bo'lgan emas va ko'rib kelamizki, ko'ptarin noqildi va intiqol deganlarni shu doktorlardi. Va bir necha tun oldin 200 oldindan shifoxona viloyati Avziyev foryobdi fisadi doktorlarni ko'p tutgan, bilxusus foryob, mazor, Herot tamom oratlarga ta'sirot ketgan va doktorlarni qiyinchiliklarga qo'ygan. Harchand ko'shish qilamanki, bir noqil bo'lmasam, hifzilsam ko'proq murojaat qilsam. Hamsoyamizni tutgan, ko'rib kelamiz, hammasidagi rafiqimiz yonimizga tutgan. Bu tabiiy bizdan ustiga ruhan noromlik taylaydi, fikrimizni norom qiladi. Uyda borishimizga shu familiya o'zi familiya bizga qanday tamosga bo'lamiz, qanday ularni o'ltirib turamiz, bu narsa hamisha bizning zehnimizga hak bo'lgan, bizning zehnimizga qolgan va noromlik bor. Karantin borasida Afg'onistonda mushkulotlar iqtisodiy ko'p. Shuruz topadilar, shuruz yeydilar. Bu narsaga hech qanday davlat muvaffaq bo'la olmadi. Qismi Mazori Sharif Kobulda karantinlarni jironga qo'ydilar, ammo mardini qaytarib bo'lmadi, ilgasini tutib bo'lmadi. Chunki mardining mushkulot iqtisodiy ko'p. Xo'boz ham o'sha karantinni murojaat qilmaslik uchun saviy donishga marbut bo'ladi. Bu mardimiz o'nqadar donishi, tahsili baland emas, tushungan emas. O'sha boyishda bo'ldiki, bu hadgacha bu marazi korona ilgari ketsa, bu hadgacha mardimiz dorida qilsa, bu hadgacha jamiyatimiz dorida qilsa, ko'pdan ko'p tahsilda, donishda roli ko'pdan ko'p bor. Men o'zimdan aytsam bir naslik tahsilkarda 20 yil o'qib, bir o'zga men o'yinni chib o'ltirishga menga ko'p mushkul topiladi. Va xotirki, men bir jamiyatga kelib zindalik qilamanki, shoyat 10 ming fomil zindalik qilsa, ichida 10tasi bo'lsa o'ldi bo'lsa, aqallan meni bo'lishim bergan mumkin ko'proq mushkulroq bo'lsa, harchand jonim xatar, harchand risk ko'p. Va xotirki, men oldinga aqallan ro'zani 20 nafar murojaat qilsa, 20 og'iz gap shu koronadan shularga aytaman, tushuntiraman. Va ko'chada bo'ladi, masjidda bo'ladi, tashqarida bo'ladi, yo oldinga bo'ladi ma'rizalarni bu o'rinlarga ko'proq men tushuntiraman, aytamanki, ko'proq murojaat qilinglar, ko'proq tamosga bo'lmanglar, hefzilsan, ko'proq hefz qilinglar, uyda qolinglar. Va dega uyda bo'lsanglar joylaringiz yaxshi qoladi, omon qoladi. Shu borada men ko'proq tavsiya qilaman. Faryoblik doktor Muhammad Yusuf Dashti edi. Koronaga qarshi davo topish harakatlari davom etar ekan, ilk bor o'lim hollarini kamaytiruvchi dori aniqlangan. Arzon va avvallari ham qo'llanib kelgan dexametazon eng og'ir ahvoldagi kasallarga yordam berishi aytilmoqda.
Tadqiqotchilarning aytishlaricha, agar Britaniyada pandemiya boshidan bu dori qo'llay boshlanganida 5000 ga qadar inson hayotini saqlab qolish mumkin bo'lardi. Hozirda bu dori jahon bo'ylab hayotlarni saqlab qolishiga umid qilinmoqda. Fergus Walsh xabar qiladi. COVID-19 bilan eng yomon vaziyatda shifoxonalarda yotqizilgan kasallar uchun bu yangi umid. 6000 bemor bu sinovda hissa qo'shgan va natijalarning juda ijobiy bo'lgani uchun tahqiqot tugashi bilan natijalar oshkor qilindi. Dexamethasone nafas olish dastgohida bo'lgan har 8 bemordan bir bemorning hayoti va oksijanda bo'lgan har 25 bemordan birining hayotini saqlashi aniqlangan. Agar bu dori pandemiyaning boshidan ishlatilgan bo'lsa edi, Britaniyada 4dan 5 minggacha odamning hayotini saqlab qolishi mumkin edi. Catherine Melbank 12 kunni nafas olish dastgohi yordami bilan o'tkazdi. Uning yeri Paul Catherine'ning sinovda qatnashuv uchun telefon orqali rozilik berganidan keyin u dexamethasone oldi. When someone tells you that your wife's right hanging on the edge. Kimdir sizga xotiningizning darmoni natija berishi yoki bermasligini aytsa va siz tibbiyot sohasida allaqachon odamlarga buyurilgan va tasdiqlangan dori-darmonlar mavjudligini bilsangiz va agar bu dori yordam berishi mumkin bo'lsa, bu fursatni qochirmaysiz. Bu narsani sinab ko'rmasdan tahqiqotchilar ham biz ham yordam beradigan dorini topolmasdik. Biz bu jarayondan o'tmoqdamiz. Men butun umrim bundan mamnun bo'laman. Dexamethasone o'nlab yildan buyon romatizm, astma va boshqa kasalliklarda qo'llanib kelingan dori. Bu COVID-19 ni davolashida haqiqiy yutuqdir. Dexamethasone tablet yo zarqiy shaklda har bir shifoxonaning dorixonalarida mavjud. Davolanish Britaniyaning milliy sog'liq xizmatida $6 turadi va rivojlanayotgan mamlakatlarda yana ham arzonroq. Shunday qilib ushbu dori butun dunyo bo'ylab hayotni saqlab qolish uchun potensialga ega. Biz COVID bilan kasallangan bemorlarning hayotini yaxshilaydigan davolanish usullarini izlab kelmoqdamiz. Bu birinchi dori. Bu nafaqat amon qolish shansini ko'paytiradi, balki butun dunyo bo'ylab topiladi va juda arzon. Bu bemorlar uchun ajoyib yangilik. Bu dori badan muvofiqiyat tizimini COVID-ga qarshi haddan tashqari aksilamal ko'rsatishini to'xtatishga yordam beradi. Bu davolanish emas, ammo ko'proq yomon vaziyatda bo'lgan bemorlarga ushbu kasallikni yengishga yordam beradi. Koronavirus bilan bog'liq Afg'oniston va jahondagi vaziyatni BBC O'zbek ko'rsatuvlarida yoritib borishda biz davom etamiz. Kundalik ko'rsatuvlarimizni istagan vaqtingizda to'liq shaklda YouTube'dagi safhamizda tomosha qilishingiz mumkin. Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Javjonda Taliban hujumi oqibatida 12 nafar hukumat askari o'ldirilgan. Taliban o'tgan kecha Oqchi tumanidagi Balohisor va Jabbor shahid ustalariga qarshi hujum qilgan. Javjon rasmiylariga ko'ra, hujumda yana 5 askar yaralangan va 4 askarni Taliban asir olgan. Ammo Afg'oniston Defo vazirligi Oqchadagi hujumda 7 askar jon berganligini aytgan. Vazirlik Talibanga ham og'ir talafot yetkazilganligini bildirmoqda. Tolibon esa 40 nafar askarga talafot yetkazganligini da'vo qilgan. Chin rasmiylari Pekinda koronavirusga chalinganlar soni yana 31 kishiga oshgandan so'ng kasallikning yangi manbasini nazorat qilishga urinmoqdalar. Hozirga qadar hammasi bo'lib 140 holat aniqlangan. Bundan avval Pekinda 50 kun mobaynida mahalliy aholi orasida virusning yuqishi kuzatilmagandi. Pekindan 1000dan ortiq parvozlar bekor qilingan, maktablar yopilgan. Amerika Suriyaga nisbatan yangi jazo choralarini kiritmoqda. Jazo choralari loyihasi CISA Act deya nomlangan. U amerikalik suratkash bo'lib, Suriya qamoqxonalaridagi o'lim va qiynoq holatlari haqida ma'lumotlarni to'plagandi. Jazo choralari Suriya harbiylari, barq va muhandislik sohalarini nazarda tutadi. Turkiyaning ma'lum qilishicha, Iroq shimolidagi kurdlarga qarshi amaliyot uchun o'z qo'shinlarini yuborgan. Yazidiylar yashovchi mintaqaga yaqin bo'lgan Sinjar shahri atrofida havo hujumlari amalga oshirilgan. Turkiya Defo vazirligiga ko'ra, o'z xalqi va harbiy qarorgohlariga tahdid solayotganlarni yo'qotishni istaydi. Iroq Turkiyani o'z hududiga daxl qilishda ayblagan.
Avvalgi ko'rsatuvlarimizdan birida Ukrainada farzandsiz oilalar uchun boshqa ayollar tomonidan tug'ib berilgan 100dan ortiq bola koronavirus vaziyati tufayli qolib ketganligini xabar bergan edik. Hozirda farzandli bo'lishni intiqlik bilan kutgan ba'zi oilalar bolalarini olib ketishga muvaffaq bo'ldilar. Ota-onalik baxti. Jose va Flavia bu uchun juda uzun yo'l bosishdi. Ular o'z o'g'illarini ilk bora ko'rish uchun Argentinadan Ukrainaga keldilar. Juda ham xursandman. Baxtliman. Tasvirlashga tilim ojiz. Chaqaloq Manu 3 oylik. Uni surrogat ona dunyoga keltirdi. Lekin tug'ilganidan beri Kiyevdagi mehmonxonada qolmoqda. Sababi koronavirus bois xalqaro chegaralar yopilib, ota-onasi kela olmagandi. Ular o'g'illarini faqat video aloqa orqali ko'rishgan. Manu, seni bag'rimizga olish uchun tog'dan ham oshamiz. Karantin cheklovlari yumshashi bilan Jose va Flavia tog' va ummonlar oshib Kiyevga kelishdi. Salom o'zimni jonim, hayotim, shirinim. Salom polvonim. Ukrainada tijoriy surrogatlik qonuniy. Bo'lg'usi ota-ona bitta bola uchun taxminan 50 ming dollar to'laydi. Savol mantiqsiz tuyular, ammo hammasi shunga arzirmikan? Hammasi ortda qoldi. Qolgan hamma narsa ahamiyatsiz. Asosiysi, ma'no biz bilan. Hozir juda baxtlimiz. Ammo Ukrainada surrogatlik sohasi risoladagidek boshqarilmaydi. 4 yashar Bridget ham Manu kabi surrogat onadan tug'ilgan. Biroq hech kim uni olib ketmayapti. Bridget xasta va chala tug'ilgan. Uning amerikalik ota-onasi qizchadan voz kechishgan. Qizaloq bugun bolalar uyida. Marina Bridget hayotini yaqindan biladi. Bolam yo'qsa olaman, yo'qmasa tashlab ketaman degan gap bo'lmasligi kerak. Bu butkul noto'g'ri. Umid qilamanki, uni sevib parvarishlaydigan biror oila chiqadi. Ikki surrogat bola ikki xil taqdir. Ukrainadagi bola biznesi birovga shodlik ulashsa, boshqani qayg'uga botirmoqda. Koronavirus dastlab kelib chiqqan davlat Chinga yaqin bo'lishi va aholisi ko'p bo'lishiga qaramay, Janubiy Koreya kasallikni tezda yengishga muvaffaq bo'lgan kam sonli mamlakatlardan biri. Bunga yaqin sharqda tuyalardan tarqalgan virus turi sabab bo'lgani aytilmoqda. Janubiy Koreyaning koronavirusni jilovlash yo'lidagi muvaffaqiyati tuyalardan tarqalgan kasallikka bog'liqdir. Janubiy Koreyada aholi o'ta zich yashashi, Chinga yaqinligi va turli nuqtalardan parvozlar to'qnashuvchi yer bo'lishiga qaramay, mamlakatda COVID-dan juda kam odam vafot etdi. Bunga tuyalardan tarqalgan MERS kasalligidan so'ng chiqarilgan saboqlar sababdir. MERS ham insonga yuqqan koronavirusning bir turidir. 5 yil avval MERSni yuqtirgan bir shaxs Seulga keladi. Kasallik shaharda tezda tarqab ketadi. O'nlab kishi vafot etadi, ko'plar ma'lumotlar vaqtida oshkor etilmaganlikdan g'azabga tushadilar. Rasmiylar bunday sharoitda ko'rilish kerak bo'lgan choralar va siyosatni o'shanda ishlab chiqdilar. Shunday qilib, COVID tarqay boshlagan vaqtda unga qarshi kurash choralari allaqachon tayyor edi. Eng asosiysi, kasallarni aniqlash uchun keng miqyosli testlar. Virusga chalinganlarni aniqlash bilan ularni zudlik bilan ihotalash. Har yerda o'rnatilgan kameralardagi videolarni davlat tashkilotlari ko'rishlariga tezlik bilan ruxsat berish. Va virus yuqtirganlar qayerda bo'lganlarini mobil telefonlari orqali bilish. Va unga yaqinlashganlarga ogohlantiruvchi payg'om yuborish. Kasallarning qayerda harakat qilganlari haqida o'sha mahalldagi odamlarni xabardor qilish. Aynan ana shu choralar ko'plab hayotlarni saqlab qolishga yordam berdi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi ko'rsatuvimizga qadar men sizlar bilan xayrlashaman.